Ben Dilshod Xo'ja Dadayev 1988-yilda tug'ilganman. Mani murojaatim shundan iboratki, bizda ozgina kelishmovchilik bo'lyapti shu yer masalasi bo'yicha. Ya'ni 2019-yil prezidentimizni 461-chi sonli bir qarori xalqqa shu o'z boshimchaligi bilan qurilgan yerlarni o'zlashtirib olinglar degan bir umum xalq bir anaqa aksiyani bir qonun qilib chiqargan edilar. O'shanga asosan bizni otam rahmatli Rizqxo'ja Dadayev o'sha qonunga asosan ish qiluvdilar. Bizda xat hujjatlarimiz bor, Zangiota hokimiyatiga bir anaqa qilingan, bizda hamma narsa bor. Endi odamlarni shu vafotlaridan keyin shu ishimizni oxiriga yetmay qoluvdi. Shu odamlarni vafotlaridan keyin shu uy kattasi bo'lib men o'zim qoldim. Bizda mana shu yerda bir yerimiz bor edi, o'ralingan. Endi shu qo'shnilar boshqa odamlar shu kelib hujjat ko'rsatib, yer bizaniki, narsalarni olinglar deb shu yerda qurilgan narsalarni buzib nima qilib tashlashdi. O'shanga prezidentimizdan men iltimos qilib qolardim. Shu bizda qonunga asosan shu narsaga bir chora ko'rishligini men iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Negaki bu opachamga qurilgan imorat, bu imoratni orqa tomoni bo'lib turibdi. Bizda bu yoqda shu opachamga darvozaxonaga kirishga bir joy qoldirilgan. Bu joy bu yoqdan bu yoqqa kelish kerak bo'lgan joy. Hozir shu joylarni egalik qilib shu odamlar chiqyapti. Shu joylarni hammasi nimani buzib. Eng qarangda sizga hujjat ko'rsatishganda qanaqa hujjat ko'rsatishdi? Bizaga hujjat ko'rsatganda 91-chi yilni qog'ozini ko'rsatishyapti. Reshenani u 91-chi yilgi reshena. Bu yerda bir ayol kishi bo'lgan, bu yerlarga qaragan uni brigadir deb tushuntirsangan bo'ladi. Shunaqa ayol kishi bo'lganlar, o'sha ayol kishi olamdan o'tib ketganlariga ancha bo'lgan endi. Bizani buvamizlar o'sha ayol kishi bilan birga ishlashgan. Brigadir emas, safozda direktor bo'lgan. Safozda direktor bo'lganlar. Yerlar safozda direktorini keyin o'sha safozni ishchi qo'mitasi bo'lgan qarori bilan berilgan u. O'sha asosda olingan yerlar bo'ladi. Endi qarang, bo'tdi, mana bo't yo'l. To'g'rimi? Siz hozir mana opachamga uy qurganmiz. Bu yo tarafdan darvozaxona chiqib ketish yo'li deb aytdi, to'g'rimi? Bu bo'yicha mana kadastrda kadastr chizmasi ham turibdi kadastrda. To'liq qilgan ekansiz, to'g'rimi? Hamma qo'lingizda hamma hujjatingiz bor, lekin sizga bu ishni yurg'izib berishmadi, ya'ni qo'lini qo'yib imzo qilib berishmadi. Zangiota hokimiyatidan shunaqa bo'ldi. Endi ukam olamdan o'tib oxirigacha yetmay qolganda bu ishlar. Hali nima qo'l qo'yish bo'lmagan, hali rasmiylashtirish mazalari bo'lmay qolgan, oxirigacha yetmay qolgan. Endi qani bu yerdan tashqari yana chiqish joyi bormi? Bu agarda uy quradigan bo'lsa, bulardan chiqish kerak bo'ladi. Bularni uydan chiqish kerak bo'ladi. Bu endi bo'lmaydi-ku. İki taraf yon bekik. Ha, bekik iki taraf. Demek bu darvozaxona, şu darvozaxona qilib yo'l kerak bo'yapti bu yerda, to'g'rimi? Shunaqa. Xo'p, endi qani bu yerda mojaro qanchadan beri davom etyapti? Yaqinda ukam o'lgandan keyin boshlandi bu. Buni aytayotganini qarang, 91 yildagi hujjatni ko'rsatyapti. 91 yilga qancha yil bo'lib ketdi? U hujjatni imzolagan odam. Odamlarni oldin ko'rganmisizlar u yerda? Yo'q, ko'rmaganmiz. Tanimaysizlar? Yo'q, bu odamlarni taniymiz. Bu odamlar shu mahalladagi bir qo'shnilarni qarindoshi bo'ladi. Yo'q, endi bu yerlarga aloqasi yo'q. Yerlarga bu odamlarni aloqasi yo'q. Aslida ularni aloqasi yo'q bu yerlarga. Lekin reshenani 91 yilligi bilan reshenani chiqarib qo'yilgan. Shunaqa qilib qatdan olgan buni. O'shangacha qatta yuruvdi. Mana ukam bu yerda rasmiylashtirib o'tgan paytda birontasi kelib, "Manda reshenasi bor, aka.
botni bo'shatib qo'ying degan gap bo'lmagan. Yo'q, o'zi agar rishenyasi bo'lganda botga hokimiyatga borib, mana kadastr tizimasi bo'lmasdi, to'lov qabul qilinmasdi. Nimaga? Botni yer egasi bo'lgan bo'lardi. Yetardi, o'tdi, bor-ku hammasi ularda. Endi hozir bular nima qolyapti? Nima deyapti? Yerni umuman yerga egalik qilish. Tortib olishda. Tortib olish. Shuni ketdan nizo chiqib qoldi, konflikt bo'ldi. Endi men darvozaga hech bo'lmasa joy qoldirlaring 4 metr degan gap bo'ldi-da, men oxiri nima qildim? Darvozasiga joy qoldirlaring, hech bo'lmasa 4 metr desam, uni ham mana tinch qo'yishdi. Hech qanaqa joy qoldirish yo'q. Hali Raiderski zahmatga o'xshayapti-da. Yo, baribir orqa eshikdan botdan ularga yo'l kerak-ku chiqib ketishiga uchun. Uni u yog'idan nima qilsanglar qilinglar demoqchi bo'lganda endi. Men hamma narsani demak 91-yil mana hujjat qilgan odam. Yo, bu o'zi bu hujjatlarni haqiqiymi yo'qmi tekshirish kerak abizatini. Shu masala bo'yicha oydinlik kiritib berishinglar. Haqiqatan ham mana adresni chiqarib qo'yaman videoda. Shu adresni egasi bormi? Qachon ularga rishenya chiqqan? Vashcha qatdan kelishdi degan masalani va imenni buyoni murojaati bo'yicha bularni qo'lida hozir kadastr turibdi. To'lovlar qilib qo'yilganligi, hamma hujjatlari turibdi, qarorlarigacha. Va bu holat nima sababdan oxirgacha yetib bormaganini ham aniqlik kiritib berishinglarni iltimos qilgan bo'lardik va bu ishi yechimini topib berishinglarni iltimos qilaman. Chunki orada odamlarning orasida nizo chiqyapti, bir-biri bilan urushyapti, konflikt bo'yapti. Albatta. O'zi 91-yillarda botdan suv oqqan, anhor bo'lgan. U unaqa qaror qabul qilinishi haligi mantiqqa to'g'ri kelmaydi-da. Bot o'sha safxozdan safxozi yeri bo'lgan, undan keyin hali shirkat xo'jaligi bo'ldi, o'shani yeri edi. Botdan anhor oqardi. Botlar yer emas edi, anhorning hududi edi, u yog'idan bu yog'idan 6 metr qoldirilgan. Hozir endi umuman 91-yildagi hujjat mantiqqa to'g'ri kelmaydi. 91-yilda bu yerda suvlar oqqan, mana mahallani odamlari hammasi biladi buni. Endi qarang, undan keyin hokimiyatga bordingizmi? Bordim. Nima deyishdi? Hokimiyatga borganimda bu aksiya tugagan, vaqti o'tgan bu aksiyani. Yo, siz o'sha aksiya paytida o'sha narsa, ya'ni o'sha bo'yicha qaror chiqqan paytda to'lovlarni qilgansiz. Ha, yagona darchaga bordim. Yagona darchaga bor, to'lovini qilib, kadastrini qilib, hammasini qilib qo'ygansiz, to'g'rimi? Lekin o'sha payt qilingan narsaga bular u ishni demay bu yerda qilishmagandi. Siz aybingiz bilan bo'yotgani yo'q-ku. Endi buni kadastri bo'tcha. Ha, mana, mana bu yerda qarang, turibdi mana. Ko'rasizlar mana. Invoyslarigacha boshqasiga to'lovlagan mana. Sentri Dinvakni yagona darcha Zangiotinskiy rayon qilib qo'yilgan. Summa 1,115,000 so'm. Mana. Yo, kadastrli imoratniki hujjatlar, mana qaror. Bitta anaqaga qaratish kerak, mana bu yerda anaqalari qo'yilmagan, imzolar qo'yilmagan. Mana o'sha qolib ketgan. Mana mana shu qolib ketgan, imzo qo'yilmay qolib ketgan, lekin qaror chiqarib berilgan. Mana. Mana manba orqasidagi joy chizma. Mana hozir qarorlar asosida. Da, mana bu yerda bularni tepadagi uyi o'rtadan bo'lingan. Mana Mambetga bularni hozir opachalariga uy qurilgan. Uy qurilganda mana mana yo'l, kadastr chizmasi mana o'zi qilib qo'yilgan. Bularni mana shu orqamizdagi joy. Lekin hozir shu narsa masala yechimini topmaydigan bo'lsa, bu nizo tugamaydi, konflikt tugamaydi. Shu uchungina men iltimos qilib qolaman yana bir marta. Nipasrestini endi nafaqat Zangiotdagi tuman hokimligiga, Toshkent viloyat hokimligidan ham mana shu masalaga oydinlik kiritib berishinglarni so'raymiz va haqiqatan ham to'lovlarni paytida qilingan bu ishni bo'lsa oxirgacha yetkazib berishmagan. Holbuki vaqtida hamma ish qilingan. Shunaqa. Qo'shimcha bormi bu narsa? Qo'shimcha. Mana shu masalada yerni topal aytsa tortib olish masalasi bo'layapti-da. Ukam vafotidan keyin bu amalga oshirilyapti-da bu. Ukam tirikligida hech qanaqa harakat bo'lmagan. Otasi o'ldi. Bir hafta o'tdimi, ikki hafta o'tdimi bu masala boshlandi. Bizada bu joyi
bir may anaqa bo'lganda ham, yig'ilish bo'lganda ham, mana shu yerda o'sha zabor bor edi. Buni oldi, omonatda kirishga eshuv qoldirib qo'yilgan joyi bor edi, mana bu taxtalar ham shu yerda turadi. Buni bir o'sha masala bo'lganda, shu mahallani xodimlari, shu damkomni o'sha paytda so'raganimda aytishganda, bu masala sizlarga aloqasi, bu davoldan buyog'iga aloqasi yo'q bu narsa deb aytishgan edi. Keyin biz shu ko'nglimiz xotirjam, shu prezidentimizni chiqargan bir ani qonun qoidalariga ishonib, shu haqiqat bor deb bir yaxshi niyatda shu xotirjamlik bilan ishimizni qovotdik. Endi nima deyman endi, shu bo'layotgan narsalarga bir yordam berib, o'sha haqiqat borligini bir ko'rsatib qo'yishlarini men bir iltimos qilgan bo'lardim. Shu haqiqatki haqiqatdan shu narsani bir amalga oshirib, yordam berishlarini men iltimos qilardim. Endi uyi boshi shu otamdan keyin, onamdan keyin o'zim bo'lib qolganligim uchun, bir oilani mas'uliyati o'zimni bo'ynimga tushganligi uchun shu murojaatim shu bo'ldi mana. Rahmat.